Demak, birinchi jamoamiz bilan tanishamiz. Xonanda Yusufxon Nurmatov, xonanda Shahzod Murodov va xonanda Shoira Otabekova. Va ikkinchi jamoamiz aktyorlar jamoasi. Bu yerda Sug'diyona Azimova, Shohrux Hamdamov hamda Shahzod Sulton. Yigitlarning aytishicha, ular faqatgina o'zlariga ovoz berishar ekan. Lekin Sug'diyona esa hech ham o'ziga ovoz bermagan ekan. Xush kelibsizlar, bolalar. Kayfiyatlar yaxshiga o'xshayapti? Vabshe super. Demak, sizlar o'zi hech dublyajda qatnashganmisizlar? Yo'q. Tajribalar bormi? Sharafa? Ikkinchi marta. Qayerda? Multfilmlarga ovoz berganmisiz? Kinolargami? Shu ko'rsatuvda ancha yil oldin. O'zgarishlar bormi? O'zi siz ishlab keldingizmi? Yangiliklar? Yo'q, yo'q. Bilmadim lekin. Vaqt ko'rsatdi sabab. Shahzod, sizda-chi? Tajriba bormi? Umuman nima deydi, tushunchamam yo'q to'g'risi. Bu siz uchun begona narsa. Bugun anaqa nima deydi, kashf qilaman. Yusuf? Akangni qo'shganmi? Demak, siz ham qatnashmagansiz. Majburlikdan keldim man. Demak, bu jamoada faqat Shoira opa siz o'zingiz harakat qilib. Kattamiz, boshimiz, ular. Aktyorlar jamoasida esa? Sen birinchi marta. Voy, endi uyat bo'lsa kerak. Bunaqa gap qilsa-da. Yo, Shahzod ham qatnashgan. Qatnashganmi? Sug'diyona ham o'ziga o'z ovoz bergan. Sug'diyona bunaqa emasmi? Yo, yo, yo. Chunki men ovoz berganimni Yusufxon ko'rganda turmadi. To'g'risi men anaqa tajribam yo'q. Ovozim temiri sal erkak. Qo'poro. Lekin qattiq baqiradi juda ham. Men guvoh. Juda ham qattiq baqiradi. Baqirish borasida buniga yetadigani yo'q. Yo'q, baqirsangiz juda ham erkaklarga oshib ketadi, o'zlarcha. Sen qo'polroq bo'lganim uchun men ham 50 yashar, 60 yashar kampirlarga bersam kerak deb o'ylayman. Demak, biz hozir birinchi atimizni boshlaymiz va har bittalarni mahoratlarini bilib olamiz. Va ustozimiz, dublyaj ustasi Sayfulla Kekromov o'zlar baho beradilar. Tayyormisiz? Demak, jamoalarimiz jam, endi esa birinchi shartni e'lon qilish vaqti keldi. Bu shartda multfilmning qisqa parchasiga ular ovoz berishadi. Buni birgalikda hoziroq kuzatamiz. Hurmatli birinchi jamoa ishtirokchilari, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Omad tilayman. Birinchi shartimizni boshlash arafasida turibmiz. Hozir diqqatimizni monitorga qaratib ko'rib olsak-da, ana undan keyin obrazdan bo'lishib olamiz. Kelishdiga tayyor bo'lsanglar, marhamat. Qani ayting, filpolvon, to'pponchangiz qayerda? To'poncha yo'qdir bu yerda. Bataloq. Bo'lingiz. Qilich oling, o'rtoq. Qilichim yo'q, biroq. Bechoralar, qo'rqdingiz-a? Qalaysiz? Hozir bir o'rmalaysiz. Kechiring meni, biroq ikkita o'yinchoq miltig'im bor mana. Men siz bilan jang qilishga tayyorman. U sizdan qo'rqmaydi, biroq. Biroq o'qtiksa nima bo'lar? O'qtigan mushuk o'lari. Alshar jangi bo'ldi, sizlarga nima bo'ldi? Yo'q, meni aldaya olmaysiz. Azamagan gap uchida duelda o'ldira olmaysiz, qo'rqurlar. Yo'q, biroq biz bilib oldik, siz bilan do'stlashgan bo'lar ahmoq. Yo'q, men sizlarga do'st emas. Bo'ldi, ketdim. Yetar, bas. Ketdi. Lekin u siz yana zerikib qoladigan bo'lding. Yur, bo'lmasa o'ynaymiz. Kasalman ko'p yetamiz. Hali ko'p yotasanmi, o'rtoq? Yo'q, ertaga o'qishga boraman. Bu taloq. Maktabsiz yashab bo'lmas, busiz ko'ngil ham to'lmas. Yashasin hamma fanlar, yashasin hamma fanlar, misolu masalalar. Kimiya-yu fizika, ilm olaylik yur uka, ilm olaylik yur uka. Stop, bo'ldi. Hop, demak, mana ko'rib oldinglar parchani multfilmdan. Endi yoshligimizda mazaq tomosha qilganmiz bu multfilmlarni. Omad, ketdik. Qani ayting, filpolvon,
Topponchangiz qayerda? Topponcha yo'qdir menda. Botaloq, bo'ling tez. Qilichni oling, o'rtoq. Qilichim yo'q, biroq. Bechoralar qo'rqdingiz-a? Qalaysiz? Hozir bir o'rmalaysiz. Ko'chiring meni, biroq. Ikkita o'yinchoq biltig'im bor. Mana. Men siz bilan jang qilishga tayyorman. U sizdan qo'rqmaydi, biroq. Biroq o'q tegsa nima bo'lar? O'q ketgan mushuk o'lar. Aytishlar jangda o'ldi. Sizlarga nima bo'ldi? Yo'q, men alday olmaysiz. Arzimagan gap uchun bu yerda o'ldira olmaysiz, qo'qorlar. Yo'q, biroq. Biz bilib oldik. Siz bilan do'stlashgan bo'lar ahmoq. Yo'q, men sizlarga do'st emas. Bo'ldim, ketdim, yetar bas. Ketdi. Lekin u siz yana zerikib qoladigan bo'ldik. Yur bo'lmasa o'ynaymiz. Kasal baykom yetamiz. Hali ko'p yotasam, o'rtoq. Yo'q. Ertaga o'qishga boraman. Botaloq. Maktabsiz yashab bo'lmas, o'zsiz ko'ngil ham to'lmas. Yashasin hamma fanlar. Yashasin hamma fanlar, misolu masalalar. Kimiya-yu fizika. Ilm olaylik yur uka, ilm olaylik yur uka. Rahmat, rahmat. Agar tayyor bo'lsanglar, birinchi shartimizni boshlaymiz. Marhamat. Qani ayting, fil palvon, topponchangiz qayerda? Topponcha yo'qdir menda. Botaloq, bo'ling tez. Qilichni oling, o'rtoq. Qilichim yo'q, biroq. Bechoralar, qo'rqdingiz-a? Qalaysiz? Hozir bir o'rmalaysiz. Kechiring meni, biroq ikkita o'yinchoq miltig'im bor. Mana. Men siz bilan jang qilishga tayyorman. O'q tegsa nima bo'lar? O'q tegan mushuk ular aytishar jangda o'ldi. Sizlarga nima bo'ldi? Yo'q, meni alday olmaysiz. Arzimagan gap uchun bu yerda o'ldira olmaysiz. Qonxo'rlar. Yo'q, biroq biz bilib oldik, siz bilan do'stlashgan bo'lar ahmoq. Yo'q, men sizlarga do'st emas. Bo'ldi, ketdim. Yetar bas. Ketdi. Lekin siz yana zerikib qoladigan bo'ldik. Yur bo'lmasa o'ynaymiz. Kasalman-ku, betamiz. Hali ko'p yotasanmi, o'rtoq? Yo'q. Ertaga o'qishga boraman. Botaloq. Yashasin hamma fanlar. Yashasin hamma fanlar, misoli masalalar. Bismillahu fizika. Ilm olaylik yur uka. Ilm olaylik yur uka. Ya rahmat bo'ldi. Ikkinchi shartni e'lon qilish vaqti keldi. Bu shartda ishtirokchilarimiz badiiy filmning qisqa parchasiga ovoz berishadi. Ularning mahoratiga birga guvoh bo'lamiz. Hop, birinchi jamoat. Ikkinchi shartimizga o'tamiz. Hozir imkon beramiz, bitta ko'rib olasizlar. Ana undan keyin rollarni yana bo'lishib olamiz. Marhamat, ketdik. Hoy, bu nima maynavozchilik? Biror tomoshaga tayyorlanyapsizlarmi? Ovozingni o'chir, albatta. Mana o'z sadaqani olginda kelgan joyingga dav bo'l. Bizga tegishmagan sen qoluvding. Kallam qursin, sizlarni tanidim. Sizlar televideniya artistlari sizlar-ku. Yo'qol, dav bo'l, dav bo'l. Sizlarga mening zararim tegmaydi. Siz show biznes yulduzlarisiz. Eddie Barclay'ni tanisanglar kerak, a? Ovozing o'chsin, shallaqa. Hozir ta'ziringni berib qo'yaman. Raqs tushib qo'shiq aytishda menga yetadigani yo'q. Agar san'atimni ko'rikdan o'tkazsangiz, hayotim butunlay o'zgarib ketgan bo'lardi. Sizningcha men Stef de Monakdan yomon kuylaymanmi? A? Bu tabiyani aljirashi jonimga tegdi. Hoy, menga qarang. To'xtang axir. Kasilam. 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 Kasilam.
yosh kimadim, sen shu g'arat kerak. Ha, shu yerdami deng o'xra, ikki bola go'shtimni qaytar. Menga tegma, men daxlsiz fuqaroman, deti qotsin. Yo'qol. O'zing yo'qol, tang'ir-tang'irlaringga mijozlarim qo'yam bo'vorishdi. Oy, karvonsaroy sohibi, ayol kishini ranjitish nojoizdir. Bu sening ishing emas, senlarga nima kerak, rodopolar? Bu yer tilanchilar to'planadigan joy emas. Men Gofruamon Miray bo'laman. O'z yerlarimda qatl etish huquqiga egaman. Janob Botiro, qutqaring, meni so'yishyapti. Savonch, politsiyani chaqir, tilanchi kampir yana shilqimlik qilyapti. Odam xor qotil, qochamiz, bo'lmasa u bizni itdek otib tashlaydi. Qoching, hazratim, tezroq. Tez chok lanata, qo'llaringni ko'tar. Bonjour. Jakuy. Shoshmagin, kapalakcham. Tez yugur. Xo'p, hurmatli ishtirokchilar, ikkinchi shartimizni boshlaymiz. Marhamat. Hay, bu nima maynavozchilik? Biror tomoshaga tayyorlanyapsizlarmi? Ovozingni o'chir, alvasti. Mana bu sadaqani olganda, kelgan joyingga daf bo'l. Bizga tegishmagan sen qoluding. Kalam qursa, sizlarni tanidim. Sizlar televiziya artistlarisiz-ku. Yo'qol, daf bo'l. Sizlarga meni zararim tegmaydi. Siz shou biznes yulduzlarisiz. Endi Eddie Barclay'ni tanisizlar kerak-a? Raqs tushib qo'shiq aytishga menga yetadigani yo'q. Agar san'atimni ko'rikdan o'tkazsangiz, hayotim butunlay o'zgarib ketgan bo'lardi. Sizningcha men Steph Demakdan yomon kulamayman-a? Bu tavyani ajrashi jonimga tegdi. Hoy, menga qarang, to'xtang axir. Asole mio trampare. Ovozingni o'chsan. Ha, shu yerdami deng? O'g'ri, ikki bo'lak ko'chdimni qaytar. Menga tegma, men daxlsiz fuqaroman. Beti qursin, yo'qol. O'zing yo'qol. Bu yerda tingir-tingirlaringda mijozlarim quyon bo'vorishdi. Hoy, karvonsaroy sohibi, ayol kishini ranjitish nojoizdir. Ha, bu sening ishingmi? Senlarga nima kerak, rodopolar? Bu yer tilanchilar to'planadigan joy emas. Men Gafroamon Moray bo'laman. O'z yerlarimda qatl etish huquqiga egaman. Janob Botiroq, qutqaring, meni so'yishyapti. Soranch, politsiyani chaqir, tilanchi kampir yana shilqimlik qilyapti. Odam xor qotil. Qochamiz bo'lmasa, u bizni itdek otib tashlaydi. Qoching, hazratim, tezroq. Tiz chok, lanati, qo'llaringni ko'tar. Bonjour. Jakuy. Shoshmagin, kapalakcham. Tez yugur. Ikkinchi jamoa, ikkinchi shartimizni boshlaymiz. Tayyor bo'lsanglar, 1 2 3 ketdik. Ey, nima bo'yichilik? Biror tomoshaga tayyorlanyapsizlarmi? Ovozingni o'chir, alvasti. Mana bu sadaqani olganda, kelgan joyingga daf bo'l. Bizga tegishmagan sen qoluvding. Sizlarni tanidim. Sizlar televideniyada artistlarku. Yo'qol, dap bo'l. Sizlarga meni zararim tegmaydi. Show biznes yulduzlarisiz. Eddie Carney tanisizlar kerak-a. Ovozing uchun shallaqi. Hozir tazingni berib qo'yaman. Qo'shiq aytishda menga yetadigani yo'q. Agar san'atimni ko'rikdan o'tsangiz, hayotim butunlay o'zgarib ketgan bo'lardi. Sizningcha men Steph Demondan yomon kulaymanmi? Bu tabiyani aljirash jonimga tegdi. Hay, menga qarang, to'xtang. Jonon bo'laman deb hammani kuydiraman men. Ha, shu yerdami deng, o'g'ri, ikki bola go'shtimni qaytar. Menga tegma, men daxlsiz fuqaroman, beting qursin, yo'qol. O'zing yo'qol bu yerdan, tingir-tingirlaringni mijozlarim quyon bo'vorishdi. Oy, karvonsaroy sohibi, ayol kishini ranjitish nojoizdir. Bu sening ishingmi? Senlarga nima kerak, rodopolar? Bu yer tilanchilarning to'planadigan joyi emas. Men Gofromon Miray bo'laman. O'z yerlarimda qatl etish huquqiga egaman. Janob Botiroq, qutqaring, meni so'yishmoqchi. Suranch, politsiyani chaqir, tilanchi kampir yana shilqimlik qilyapti. Odam xor qotil, qochamiz. Bo'lmasa u bizni bitta otib tashlaydi. Qoching, hazratim, tezroq. Tiz cho'k, lanat, qo'llaringni ko'tar. Bonjour.
Jakuy! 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 Shoshmagin kapalakcham! Tez-tez yugur. Stop, rahmat. Uchinchi shartimiz improvizatsiya sharti. Men yaxshi ko'rgan shart. Bu shartda ishtirokchilarimizning improvizatsiyasiga baho beramiz. Bizdan uzoqlashmang. Tayyormisizlar? Uchinchi shartimiz, demak, improvizatsiyadan iborat. O'zingizlar bir mavzu tanlaysizlar. Tayyor bo'lsangiz, bitta ko'rib olamiz hozir. Men odatda hech qachon kecha sozchini xonamdan tashqariga chiqmayman. Lekin siz menga xizmatim uchun umumiygina va'da qilgan. Xullog'im sizda. Gap bunday. Unga uylanish niyatidaman. Lekin uni ko'ndirish kerak. Ha, qiz unga yo'q dedi. Shuni yaxshi bilingki, qizni otasi telba. Uni aytishchi o'rmondagi qasrda bahaybat bir maxluq yasharmish. Morisning hech kimga ziyon tegmaydi. Bu gap shundaki, Bel otasini jinnixonaga yotqizmasliklar uchun hamma narsaga tayyor. Hatto unga tegishga ham rozi bo'ladi. Demak, mabodo qiz senga turmushga chiqishni xohlamasa, men Morisni jinnixonaga yotqizishim kerak. Oxir bu uchiga chiqqani bilohlik-ku. Roziman. Qara, mana qilinglar o'rta. Rol olgani pul kirlagat qiladi-da. Rejissor bilan aktyor, aktyor yonidagi ukasiman kim aytsa anaqasi. Ano, konfet. Administrator bo'ladi. Temani qilinglar, uch tema. Da, zo'r bo'yarkan. Azgina, azgina komediya ham bo'lsin. Ha, bo'ldi. Xo'p. Birinchi jamoa ishtirokchilari uchun shartimizda biroz qiyinroq bo'ladi sizlarga. Nimagaki ovoz olib tashlaymizni improvizatsiya qilishingizlar kerak bo'ladi ushbu multfilm parchasini. Bitta ko'rib oldik, ana endi bemalol o'zingizlar rollarni taqsimlagan holda ovozlashtirishingizlar kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsangizlar omad tilayman. Marhamat, ketdik. Ha, tushunarli. Xo'sh, shahzod qanday rol o'ynamoqchisan? Geroy. Geroy deysam. Albatta. Sizni filmingizda boshdan oxirgacha bir soniya ham kadrlashmaydi. O'chir ovozingni. Siz uchun hamma qo'ylarim, mollarim, otlarim ham sotib tikishga roziman. Menga qara, sen aytingcha. Men qarang. Men cho'ponman. Tog'da qo'y boqaman. Hamma qo'ylarimni sotsam, 4 ta filmga yetadi. Bu yaxshi sigir. O'y cho'pon. Oh, menga qara, uni hadeb uravermasdan mana bu puldan ko'proq olib-ke. Qo'ylaringni hammasini sotgin, tushundingmi? Agar qo'ylaring yetmasa, uyingni sot. Na yaxshi, rahmat. Bo'ldi. Hurmatli jamoa, 3-chi shartimizni boshlaymiz. Tayyormisizlar? Ketdik. Xo'sh, yigitlar. San'atkor bo'lmoqchiman deysizmi? Mana pul. Pul. Bunaqa pullardan bilasan qancha kerak? Men san'atkor bo'lmoqchiman. Tez ko'tarilmoqchiman juda ya. San'atkor bo'lmoqchiymish. Pulim ko'p, talant bor. Televideniyani zabt etmoqchiman. Nima? Televideniyani zabt etish uchun pul kerak. Pul ko'p. Pul ko'p. Ovozing bormi? Pul bilan hamma narsa hal bo'lmaydi. Ovoz ham kerak, san'at kerak. Ovozing bormi? Pul bilan hal bo'lmaydi hamma narsa. Aka? To'g'ri aytyapti. Ovoz ham bo'lishi kerak-da endi. Ovoz kuchli bo'lishi kerak. Bo'ldi, rahmat. Demak, shartlardan o'tib oldik, Sayful aka. Bugun mana shu kursdan so'ng yangi ovozlarni kashf qilamizmi? Nima deb o'ylaysiz? Asosiysi bu ko'rsatuvda ovozlarni kashf qilish emas, balki ana shu ishtirokchilarimizni o'zlari, demak, tomosha qilayotgan filmlari, multfilm bo'ladimi, xorij filmlari bo'ladimi, badiiy filmlarni ovozlashtirish jarayonida qanday bir tagida mehnat yotganligini his qilish desam to'g'riroq bo'ladi. To'g'ri, endi bugungi ishtirokchilarimiz ko'plari kino sohasida va xonandachilik yo'nalishida ijod qilishadi. Ana shu o'rinda mana nima uchun ko'proq kitob o'qish kerak, degan bir ustozlarimizdan o'g'itlar bo'ladi. Mana shunaqangi joylarda asqotadi, ya'ni o'sha biz hammamiz san'at va madaniyat yo'nalishida o'qiganmiz, tahsil olganmiz, artikulyatsiya, diksiya, sahna nutqi fanlarini o'tganmiz. Ana shu joylarda u qo'l keladi.
Bugungi ishtirokchilarimiz albatta yosh, shijoatli ko'rinib turibdi. Birinchi jamoa ham o'zligini bir chiroyli xatti-harakatlari bilan o'sha filmni ovozlashtirishga va o'sha holatga kirishga harakat qilishdi. Ikkinchi jamoamiz ham harakat qilishdi, bir xil joylarda qolib ketishdi, lekin asosiysi insonda xohish bo'lsin, harakat bo'lsin. O'sha narsaga intilish. Ikkinchi jamoamizda ayniqsa shu narsa ko'proq sezildi. Mana shu yerda Shahzod, bu yerda Yusufxon o'tirishibdi. Birinchi marotaba shu Shahzod dublyaj jarayonida qatnashgani uchun aynan so'z bilan kadrni ilg'ab olish, ushlab olish, intonatsiyalarni berish holatlarida biroz qiynalishga vaqt ketdi. Albatta ochig'ini aytgan yaxshi, lekin shunga qaramasdan bu dublyaj san'ati qiziq san'at ekanligi. Haqiqatan ham dublyaj bu san'at ichidagi san'at. Agar tushunib yetib, mohiyatini ozgina o'rgansa, juda ham qiziqarli jarayon. Shu o'rinda endi g'olib bitta bo'lish kerak. Yo, g'olib emas. G'olib demagan ham bo'lardim, lekin bugungi ko'rsatuvimizda o'sha faol qatnashgan ishtirokchimizga an'anaga aylangan, ya'ni mana shunaqa statuetkamiz bor. Dublyajda artistlardan statuetkasi taqdim etiladi. Bir ovozdan birinchi jamoamizda faol ishtirok etgan, o'sha dublyaj jarayonini his qila bilgan va shaxti bilan o'sha jamoani boshqarib turgan Shohruh degan yigitni men ko'rdim. Agar mumkin bo'lsa, ana shu statuetkani. Shohruh, tabriklaymiz. Ustoz, sizga aytib o'tishim kerak. Dublyaj sohasida birinchi kunmas, birinchi yilmas. Kamiljon Tursunboyev bo'ldi. 2011 yildan beri ishlab kelaman. Buni oz-osan noto'g'ri bo'ladi lekin. Shuni mana shu o'rtog'imga topshirsam. Ha, Martinni qarang. Yo'q, chunki nimaga? Yo'q, haqqoniy bo'ladi. Chunki bu xudo xolasi zo'r dublyaj chiqadi. Qiziqadi, juda ham qiziqish kuchli. Qiziqish, qiziqish boshqa, lekin uni ijro eta olish boshqa. Men bugun nuqtai nazardan ijro eta olganingiz uchun sizga taqdim etishni ravo ko'rdim. Sovg'a sovg'a qilinmaydi. Endalashib qolishdi. Sizga katta rahmat, ustoz. Taklif qilganingiz uchun mashkur sizga. Dublyaj sohasi, ustoz aytganidek, san'at ichidagi san'at. Bunga qiziqqa odam chiqib keta olmaydi. Ba'zi bir aktyorlarimiz bor, kadr emas, dublyaj tanlab hozirgacha faoliyat yuritishadi. O'ylaymanki, kelajakda bir xalqimizga yaxshi filmlarni taqdim qilamiz. Salomat bo'linglar. Eng asosiysi, biz birga bitta jamoa bo'lganimizda yo'q kelamizda. Nafaqat munosabat, balki bundan ham yuksakroq, bundan ham kattaroq g'olibliklarni jamoamiz erishishini xohlaymiz. Shahzod, siz nimani o'ylab o'tiribsiz? Men o'zi Shohruxdan boshidan bilgandim. Ko'chadan men o'zingiz bo'lsam, dublyajda qatnashadi. Lekin muborak bo'lsa, yo'q, hammamizniki. Sen o'zi haqqoniy oldi. Haqiqat bor. Yusuf, Shahzod. Tabriklaymiz g'alaba bilan. Kesatyapsizlar, qo'rqib qolmadi, biz g'alati o'tdik. Taassurotda juda ham a'lo darajada. Men hali ko'rsatuv boshida aytib o'tdim. Men o'zim uchun dublyaj jarayonini kashf qildim. Masalan, chunki umuman kirmagan edim, jarayonda bo'lmagan edim. Men uchun juda ham qiziq bo'ldi, lekin qiynaldim to'g'risi. Chunki so'zlarni talaffuz qilishda tez kelgani uchun juda ham qiynaldim gapirishga ham. Bir vaqtda ekranga qara va talaffuz qilish qiyin bo'ladi, ha. Lekin juda ham quloq, ko'z, og'iz bitta ishlayotganda o'shanisi qiyin. Ko'pchilik oson deb o'ylaydi, bitta ko'z Babir xayolingiz ham o'sha monitorda kesib turgan lavhada ham ko'zingiz o'qish kerak, ham eshitishingiz kerak, ham uni gapirib berishingiz kerak, albatta. Qiyinchiligi bor. Sharifa? Avvalambor taklif uchun rahmat. Hammaga baxt, saodat, tinchlik, xotirjamlik tilayman. Qatnashganimdan juda ham xursandman. Bu hali hammasi emas. Bizda hamkorlar tomonidan sovg'alarimiz bor. Mana shunaqa ichimliklar bor. Azif tomonidan. Ishtirokingiz uchun rahmat. Demak, hammalarga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Aziz tomoshabinlar, bir haftadan so'ng Men yurtim telekanalida dublyajda artistlardan ko'rsatuvida ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.
familiyasini aytmasang ham, ha, как бы yaqinda. Bu shoira de endi. Shoira podemiyummi? Opa. Sevgili filmimiz eng kichkintoyimiz, deba. Eng kenji toyimiz shoira pa. Oy, shoira. Bu hurmatli de, mne tak neudobno govorit. Uzcard mustahkam himoya. Tvayev ichimligini xarid qiling, mazasidan bahra oling, sovg'asidan xursand bo'ling.